Assalamu alaykum. Soqqatayim qaramoqchilari. Sizlar bilan bugun biz Reklik saytida sarmoyasiz rublda pul ishlashni o'rganamiz. Kelib biz bu saytda YouTube'dagi videolarni ko'rib va e'lonlar ko'rib, xullas reklamalar ko'rib pul ishlasak bo'ladi. Kelib bu sayt anchadan beri ishlab kelyapti. Hozirda bu saytda 1104 ta odam ishlaydi. 24 soat ichida 397 ta odam kirib bu saytda ishlagan va hozirda 338 ta odam bu saytda ishlayapti. Kelib va bu yerdan 339.890 rubl ishlab chiqarilgan. Ko'rsanglar bo'ladi. Sayt haqida asosiy ma'lumotlarga ega bo'lsanglar bo'ladi. Akalar sayt 100% to'lab kelayotgan saytlardan biri. Sayt anchadan beri ishlab kelyapti. Ro'yxatdan o'tish uchun registratsiya bo'limiga o'tib tur. Bu yoqqa email pochtangiz, bu yoqqa esa login, bu yoqqa parol, bu yoqqa o'sha parolni yana qaytadan terib turib, bu yoqqa captchani terasizlar. Va captchani terganingizdan so'ng registratsiya bo'limi orqali ro'yxatdan o'tasizlar. Men bu saytdan ro'yxatdan o'tganman, sababli vход bo'limidan kiraman. Vход bo'limidan kirib turib, bu yerga login va parolni terib turib, bu yoqqa captchani terasizlar. A, D, P, Y, 6, 9 mi bu? G ekan. Shu captchani terganingizdan so'ng byte tugmachasi orqali ish joyingizga kirib olasizlar. Ish joyingizda ishlab, bemalol bu yerdan pul chiqarsangiz bo'ladi aka. Bu yerda qaysi bo'limda ishlashni bilsangiz, o'rganib olsangiz bo'ladi. Promotor obyavleniya bo'limida biz anaqa e'lonlar ko'rib ishlasak bo'ladi. Masalan, bitta e'longa bosamiz, 10 sekund vaqt ketyapti. Vaqt tugagungacha shu yerda bo'lib turamiz. 5 sekund qoldi, 4 sekund. Vaqt tugagandan so'ng albatta mana bu yerda captcha chiqadi, mana chiqdi. Mana bu yerga nima yozilgan bo'lsa, shuni terasizlar. Captchani terib, verify tugmachasini bosib, pulni olamiz aka. Mana shunday qilib bu bo'limdan ishlasak bo'ladi. Keyin Prosmotr obyavleniya bo'limidan ishlaganimizdan so'ng YouTube bo'limidan ishlasak bo'ladi. YouTube prosmotr bo'lim joyiga bosamiz va bu yerda ko'rasizlar. Sena 11 kopeyka ekan. Mana 77. Xullas buni ko'proq ko'rish kerak bo'lsa kerak ekan. Qaysi birini ko'ramiz sizlar xohlaganingizlar. Narx kamrog'ini vaqti ham kamroq bo'ladi. Narx ko'proqini vaqti ham ko'proq bo'ladi. Masalan, mana shuni ko'ramiz. Mana chiqdi. Ko'rasizlar. Shuni ko'ramiz. Bosamiz, ovozini o'chirib qo'yamiz akalar. Mana mana shuni ko'rib turamiz. Va tigida vaqt ketyapti ko'rasizlar. 15 sekund ko'rganimizdan so'ng bizga pul berilar ekan. 9, 10. Asha 15 sekund vaqt tugagandan so'ng bizga pul beriladi. Tugadi mana. Endi captchani teramiz. Va atpravit tugmachasini bosamiz. Video spechna zachisna. Уже bo'ldi. Siz ishladik bu bo'limda. Shunaqa bu bo'limdan ham pul ishlasangiz bo'ladi. Mana bu video ham yo'qoldi. Keyin bu yoqda выполнение задания. Задание bo'limiga kiradi. Заданиялар bajarilgan holda tezroq ko'p pul ishlasangiz bo'ladi akalar. Ko'rasizlar, 3 kopeyk berilyapti sirasi. 6 kopeyk 1 rubl zadaniyalar ham bor. Bu zadaniyalar narxi ko'proq qiyinroq bo'ladi. Narxi arzonrog'i osonroq bo'ladi. Zadaniyalarni bemalol kirib turib, Google Translate orqali. Ularni rus tiliga uchun masalan, o'zbek tiliga o'girib turib ishlasangiz ham bo'ladi. Zadaniyalarni ham ishlab bemalol pul ishlasangiz bo'ladi. Keyin bu yoqda referral bo'limlar, referral ssilka orqali ham pul ishlasangiz bo'ladi akalar. Bu yoqda referral ssilka 10% li ekan, masalan siz 1 rubl ishlasangiz, u odamga 10 kopeyka yetib boradi. Masalan, biroq masalan siz mana shu ssilkani tarqatasiz va shu ssilka orqali kimdir saytga kirib turib, ro'yxatdan o'tadi va 10 rubl ishlaydi, sizga avtomatik tarzda 1 rubl kelib tushadi. 1 rubl. Shunaqa narsa kerak. Bu bo'limda ham shunaqa ishlasangiz bo'ladi. Xullas akalar, sayt 100% to'lab keladi, bemalol saytdagi saytda bemalol kirib ishlasangiz bo'ladi. Sayt bomba, bemalol kirib rublda ishlab pul chiqarsangiz bo'ladi. Pulni qanday chiqaramiz sizlar? VST bo'limiga bosasiz. Ukazite nastroyka хотя бы один кошелек. Этот настройка бөлімге кірасыз. Этот настройка бөлімге кіріп тұрып. Бұяққа кошелек ілін сақлайды қылышылы керек екен. Кейін сілеге берілер ке. Мәне кошелек в киви. Киви. Киви кошелек ілін сақлайды қылышылы керек екен. Ва киви кошелек ке бұл чықар сәйлі болады. Мәнді киви кошелек ек қазыр. Құда қаласы киви кошелек өчіп, бұны ем видеосын чықарам. Ва киви кошелек мәзірлерін кіріп тұрып. Сақлайды басып, бұйырдан қам бұл чықарып қорамыз әкер. Ишлегенімізден со mana bu yerga saqlayin qilasiz va VST tugmachasi orqali ro'yxatdan VST tugmachasi orqali pulingizni bemalol chiqarsangiz bo'ladi. Keyin mana bu
bo'lim ko'rsatilib, bu bo'lim admin qilish, ya'ni pulingizni almashtirib olish. Hatto 3 kopeyk bo'lish kerak ekan, almashtirish. Bu yerda bilmayman, qanaqa qilib almashtiradi bu yerda. Almashtirib beradi dollar yoki boshqa pulga. Mana shunday qilib ishlasangiz bo'ladi. Akalar, sayt bomba. Hozirda 100% to'lib ketyapti. Saytda ishlamoqchi bo'lsangiz, sayt ssilkasi. Mening videoim ostida, ya'ni opisaniyada bo'ladi yoki kommentariyada. Bemalol kirib ishlasangiz bo'ladi. Akalar, kanalimizda 54 ta odam bo'libdi. Iloji boricha kim kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, albatta obuna bo'ling. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.